davriy sistema va davriy qonun 52 test o'zbekcha to'plam bo'yicha 51 test ruscha to'plam bo'yicha Dubni element tarkibida magnit kvant soni minus bo'lgan nechta elektron bor dubni elementi berilgan magnit kvantsoni minus uch bo'lgan deyapti qachon magnit kvantson minus uch bo'ladi magnit kvantson demak yacheykalar uchun yo'nalishi uchun demak yo'nalishini ifodalash uchun ko'rsatiladi ya'ni masalan s bo'ladigan bo'lsa faqat 0 bo'ladi to'g'rimi orbital kvant sondan kelib chiqib -L, l dan, demak +L gacha bo'ladi l o'rtada 0 va keyin yana +L gacha qiymatlarni qabul qiladi endi -3 bo'lish uchun demak magnit qiymati yechmasa orbital qiymati yechmasa 3 bo'lishi kerak 4 bo'lsa ham bo'lishi mumkin masalan 4 3 4 3 dan 0 gacha, nolgah keyin oxirida yana borib +1, +2, +3, +4. lekin to'rt bo'lsa qaysi qavatcha bo'ladi bu masalan s nol bo'lsa p bir bo'lsa to'g'rimi d ikki bo'lsa f uch bo'lsa agar g bo'lsa bu to'rt bo'ladi hozir bizani davriy sistemamizda mana bu yerda g qavatda elektron bo'lgan qavatchasida elektron bo'lgan element yo'q umuman demak faqat f bilan oxiri demak f bilan ifodalash mumkin hozircha elementlarni hozircha mana shu f bizaga ma'lum g haqida g qavatda elektron bor bo'lgan elementlarni bilmaymiz biz hozircha demak minus uch minus ikki minus bir nol bir ikki uch bo'lgan yettita yacheykadan iborat bo'lgan f ni bilamiz demak uch bu tomonga bir ikki uch o'rtadagisi nol minus bir minus ikki minus uch bir ikki uch plyusbuar faqat plyus bir plyus ikki plyus uch bu demak f qavatchani orbitallari yacheykalar demak dubniy elementida de, agar f qavatchasida elektronlar bilan to'lgan bo'lsa f qavatchasi demak minus uchta de elektron bo'ladi demak agar nechta f qavatchasi elektron bilan to'lganini topa olsam demak -3 de, da nechta elektron borligini bilaman mana bu yacheyka kerak menga. -3 magnit kvantsoni -3 bo'lgan chunki boshqa D dlarda yoki S da yoki P da -3 bo'lgan magnit kvantsonli orbital yo'q masalan S da faqat 0 bo'lgan orbital bor P da esa demak 0 -1 bir plus bir bo'lgan orbital bor D da esa -2 minus bir nol plyus bir plyus ikki bo'lgan orbital bor faqat minus üç, f da bor demak shuin uchun дубнida nechta f qavatcha borligini ko'rishim kerak ho'p dubniy joylashgan joyga qaraymiz bir yuz beshinchi element demak f elektronlar demak lantanoid va aksinoidlarda borligini bilamiz ya'ni ular f bilan tugagan o'zi f elementlar deb aytiladi dubniy f bilan tugamagan d element lekin f qavatchasi to'lib demak keyin d ga o'tgan nechta f qavatchasi to'lgan agar qaraydigan bo'lsak ellik yetti bu lantan bo'ladigan bo'lsa lantandan to mana bu lutasgacha yetmish birinchi elementgacha bular hammasi demak mana bu sd lutgacha o'n to'rtta f elektron bilan birinchi mana bu to'rt f to'ladi to'rt f to'ladi mana shu yergacha undan keyin d ga o'tib boshlaydi d dlar to'lib mana bu yerda p ga keladi s keyin aktiniyga keladi aktiniydan keyin tmana to bu toridan boshlab laurentsiygacha yana besh f to'li boshlaydi besh f bu yoqqa kelib to'ladi полностью to'ladi keyin rezefordi dubni keladi undan keyin demak dubni elementida to'rt f va besh f to'liq to'li bo'lgan o'n to'rtta elektron bor demak minus uchda mana bu ikkita elektron bor bularda ham hammasida ikkitadan elektron bor spinli teskari va qarama to'g'ri va teskari spinli mana shunaqa ikkita elektrondan iborat to'li bo'lgan bu 4 f ham va 5 f ham xuddi shunday demak agar 4 to'rt fda ikkita elektroni bo'ladigan bo'lsa 5f da ham xuddi shunaqa ikkita elektroni bor -3 uchda demak nechta elektron bor desa ta elektron bor deb olishimiz kerak 4 to'rt fda ikkita to'rt fda ikkita va 5 besh fda ikkita bitta yacheykaga o'zi ikkita elektron sig'adi bor yo'g'i mana shu magnit qiymati minus 3 bo'lgan bitta yacheyka bor bu ham bo'lsa f ni minus uch yacheykasi 4F fni va besh fniki ham bor xuddi shunaqa minus 3 shunda ham ikkita elektron bor agar ji bo'lganda aytaylik minus 4, minus uch bo'lganda uni ham olardi olardik lekin j yo'q dubnida unda elektron ham yo'q demak 4 to'rtta javobini olishimiz kerak